Voy, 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 oyoq ko'tarilib ketdi, voy, adalib ketadi. Va kranchini ham yuragi bomba ekan bor, akalar. Jizzaxdagi obyektimizga yetib keldi. G'ishtlarimizni olib keldi, akalar, ustilayotgan joyiga chiroyli qilib kranlarda tushirib beryapmiz. Kranlarimiz 25 tonnalik kran ekan, lekin kranchiga ham респект, gap bo'lishi mumkin emas. Yuragida o'ti bor bola ekan, boru. Jizzaxlik kranchilar yomon ekan lekin, boru. Xo'p, akalar, Jizzaxdagi obyektimizga 20 800 ta g'isht olib kelib berdi. 20 800 ta g'ishimiz 1500 so'mdan bo'ldi, akalar. Kranni 1,5 millionga gaplashibdilar akamlar. O'shanda, akalar, bu obyektimizga 1572 so'mdan. Aka, bu qat deyiladi, nima deyiladi bu yerda? Московский Moskva kolxoz. Moskva kolxoziga, akalar, 1572 so'mdan armada g'ishtlarimiz yetib kelib, kranlari bilan tushirib berildi, akalar. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar, akalar, olib kelib, kranlari bilan ham tushirib beramiz. Joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.